Yo, tinchlik. Oldingmi shu kashonani? Mani uyim shu, yangi oldim. Kasal bo'lib kasalxonalarda yotsam bo'lmaydimi? Bobom, nima bo'lyapsan? Qarama, bu mashinalarni yomonlab bo'lgansan. Senlar kuchayverasanlarmi bir Ay, pasda? kuchaymaylikmi, olmaylikmi? Kuchayma, kuchayma, ko'rolmayman, uyqu yo'q. Tinchlik, nima qilyapsan? Itaryapman, og'darilsin, orqasiga o't, iloji bo'lsa ustingga tushsin. Qo'y. Endi nima qilyapsan? Ay, sumkasi ham yo'q-ku buni. Tushib kerak buni. Yaxshi, yomon emas. Faqat quyoshga qarshi bo'lib qolibdi. Aylantirish kerak uyni. 20 yildan beri mehnat qilaman, shu minusda yuraman har doim. Ketdimmi? Bitta gap aytayim, to'xta. Bu ko'nglingni boru, kir moshinaga solib, yaxshilabda chayqab yuborgin, yaxshi bo'lib ketadi. Bo'ptimi? Bo'pti. Otasini gapiga kirmagan har kim onasinikiga kirar bir kuni.